Alloh shu darajada buyuk qudrat egasiki, ishoning, o'sha 1 million so'm pulingizni man сказка aytmayapman. 1 million dollarga aylantirib qo'yaveradi. Tappata aylanib qolmaydi, sabablarni Alloh o'zi beradi. Yo'lingizni ochib qo'yganini o'zi bilmay qolasiz. Osmondan yog'dirib yuboradi, yerdan yog'dirib yuboradi Alloh. 5 tonna emas, 10 tonna hosil beradi Alloh. Ishoning, beradi. Alloh shunday buyuk qudrat deydi. Ber, beraman deydi Alloh. Ber, beraman deydi. Jannat saxiylarning hovlisi. Jannatga saxiylar kiradi. Pishiq odam kirmaydi. Bir-birimizni поддержка qilishimiz kerakmi axir? Yordam berishimiz kerakmi? Alloh shu darajada buyuk qudrat egasiki, ishoning, o'sha 1 million so'm pulingizni man сказка aytmayapman. 1 million dollarga aylantirib qo'yaveradi. Tappata aylantirib.